Qadrli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari. Yurtimizga yangi 2019-yil kirib kelmoqda. O'tib borayotgan 2018-yil nafaqat mamlakatimiz, balki azim poytaxtimiz Toshkent shahri uchun ham har tomonlama omadli va barokatli bo'ldi. Prezidentimiz rahnamoligida taraqqiyotimizning yangi davri, yangi bosqichiga qadam qo'ydik. Xususan poytaxtimizning investitsion jozibadorligini oshirish, tadbirkor va xorijiy sarmoyadorlarga qulay shart-sharoitlar yaratish borasida qator samarali loyihalar amalga oshirildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ko'plab bepul uy-joylar berildi. Yangi inshootlar qurib foydalanishga topshirildi. Albatta, ushbu ishlar oldimizga qo'ygan rejalarning boshlanishi. Aziz do'stlar, yangi yilda har bir inson o'z oldiga yangi rejalar va vazifalarni belgilaydi. Kirib kelayotgan yangi 2019-yilda Toshkent shahar hokimligi ham yanada katta rejalarni amalga oshirishni maqsad qilgan. Bunda biz sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz va ko'magingizga tayanamiz. Ishonamizki, 2019-yilda poytaxtimizni yanada gullab-yashnashi uchun barchamiz birgalikda mehnat qilib, o'z oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarishga albatta erishamiz. Toshkent shahar hokimligi xalq farovonligi yo'lida xizmat qilishdan hamisha baxtiyordir. Yangi yil barchamizga muborak bo'lsin.